أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. الله سبحانه وتعالى وزنين كتاب دائت هذكي من أبو إنسان لرچون بيانات در تقوى دار لرچون إسا هداية وموعظة در. Bugungi chiqishligimizni Allohni mana shu oyati bilan unvon qildik, toki oyatda aytilganidek umumiy bir insonlarga bayonot bo'lsin. Ya'ni garchi bizdan hidoyat yoki maviza olishlikni xohlamaydigan insonlar bo'lsa ham, ularga ham bir quloq tutishlikni iltimos qilardikki, hech bo'lmaganda bir bayonot oling. Ammo taqvodorlar, hidoyat va mavizani istaganlarga esa ularga Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek hidoyat va mauiza bo'lsin. Ma'lumki, bu chiqishligimizdan asosiy maqsad Alloh taolo bizga va ba'zi birodarlarimizga zolimlar qo'lidan najot berganligi va bu o'z navbatida nihoyatda cheksiz bir shukronani taqozo qiladi. Lekin shukrona alhamdulillah deb qo'yishlik bilan ado bo'lmas ekan. Ulamolarimiz aytganidek, afadatkumun na'ma'u minni thalathatan yadi va lisani va damiril muhajjaba. Ne'matning shukronasi 3 yo'l bilan ifoda qilinadi: qo'l bilan, til bilan va qalbda berkilingan zamir bilan. Shuning uchun ham bu shukronani eng katta bir ko'rinishlaridan biri Alloh taolo oyatda o'zi aytganidek: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. الله تعالى مؤمن بندلار حقدا ايتادكي ular shunday kishilar yer yuzida ularga imkoniyat bersak, ya'ni Alloh yana bir amal qilishga imkoniyat bersa, ular nima qilishadi? Ular yana zulmdan qo'rqib berkinib olishadimi yoki yana zulmdan qo'rqib o'z yo'llarini to'xtatishadimi yoki yana zulmdan qo'rqib hamma ishni to'xtatib yo'llarda dovdirab bu yo'ldan adashishadimi? Yo'q, Alloh taolo oyatda aytadiki, namozni qoim qilishadi, zakotni ado qilishadi, amru ma'ruf qilishadi, nahiy munkar qilishadi. Demak, Alloh imkoniyat berishligining eng katta shukronasi mana ko'rib turibsizki, shulardan biri amru ma'ruf qilishlik va nahiy munkar qilishlik. Shuning uchun ham dunyoning qaysi burchagida bo'lsin, O'zbekistonda yoki Rossiyalarda yoki G'arb davlatlarida yoki Misrda yoki Turkiyada zolim qo'lidan qutulgan har bir mu'min musulmonga, avvalambor o'zimizga mana shu oyatni asos qilib olishlikni bir nasihat qilardik, Alloh bizga imkoniyat berishligi bizni yo'limizdan dovdiratmasin. Balki Alloh oyatda aytganidek, amru ma'ruf qilish, nahiy munkar qilishlikda yana bor imkoniyatimizni ishga solishligimizni, oldin hech ko'rilmagan natijalarni yana bir ishga solishligimizni taqozo qilsin. Alloh taolo oyatda aytganidek, namozni qoim qiladigan, zakotni ado qiladigan bandalardan qilsin. Alloh taolo sahobalarni madh qilganidek, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الله تعالى صحابلار حقدا من айтады. Sahobalar shunday kishilarki, odamlar ularga kelib, insonlar sizlarga qarshi jamlandi, qo'rqinglar deyilgan paytda ular hasbuna Alloh va ni'mal vakil dedilar. Alloh bizga kifoya, uning o'zi qanday ham yaxshi vakil dedilar. Biz mana shunaqangi odamlardan bo'lishligimizni avvalambor o'zimizga va so'ngra barcha yer yuzidagi zolim zulmidan qo'rqib yurgan birodarlarimizga so'raymiz Alloh taolodan,
va ularga shuni nasihat qilamiz. Mana shu yo'lda harakat qilishligimizni Alloh bizga tavfiq bersin. Albatta, bu ne'mat, ya'ni zulmdan qutulish Alloh bizni yaxshi ko'rishligiga dalolat deya olmaymiz. Biz bu narsada aqidamizni to'g'rilab olaylik. Balki bu Alloh bizga yana bir bergan imtihon, balki qamoqdan da og'ir bir imtihon deb bilamiz. Alloh taolo Sulaymon alayhissalom haqida Qur'onda aytganidek, Sulaymon alayhissalom ki u kishi bir lahzada ko'zni ochib yumgunchalik vaqtda Bilqisni taxti, arshi u kishini ro'parasida turganligini ko'rganda mana bu endi katta bir ne'mat edi. Shuning uchun unda u kishi o'ylamadilar. Endi Alloh meni shunday yaxshi ko'rgan ekan, shunday ne'matlarni menga muhayyo qilib qo'ydi demadilar. Balki aytdilarki, "Hada min fazli robbi liyabluwani ashkuru am akfur. Faman shakara fa innama yashkuru li nafsihi. Faman kafara fa inna robbi g'aniyun karim." Albatta bu Robbimning menga fazlidan dedilar. Lekin meni imtihon qilishlik uchun men shukr qilamanmi yoki kofir bo'lamanmi? Kim shukr qilsa, o'z nafsi uchun shukr qipti. Kim kofir bo'lsa, albatta Robbim behojat, Robbim karamlidir dedilar. Demak, biz ham mana shu ma'noni takrorlaymiz. Alloh bizga najot bergan bo'lsa, mana bu albatta Robbimizning fazlidan. Lekin bu bizni yana imtihon qilishlik uchun. Shuning uchun ham bu qamoq uqubatidan ko'ra ofiyat uqubati og'irroq. Chunki inson musibat paytida Allohga iltijo qiladi, tavba qiladi, tazarru qiladi, hamma uni haqqiga duo qiladi va natijada insonning musibati mana shunda yengillaydi. Ammo ofiyat vaqtida esa ko'p insonlar hamma narsa ortda qoldi deb o'ylaydi. Tavba tazarrudan to'xtaydi va insonlar ham uni haqqiga duo qilishdan to'xtaydi. Qarabsizki, insonga ana so'ng haqiqiy balolar keladi. Shuning uchun ham Alloh Qur'onda insonni mana shu xatosini to'g'rilashlikni Alloh insonga buyurib bir zikr qiladiki, inson unga musibat yetgan paytda nihoyatda uzundan uzoq duolar qiladi deydi. Yoki boshqa bir oyatlarda ma'nosida aytilganidek, da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Yonboshlab ham duo qiladi musibatda, tik turib ham duo qiladi, o'tirib ham duo qiladi, lekin unga ofiyat kelgan zahoti zahaba sayyi'atu anni va innahu lafarihun fakhur deydi. Hamma yomonliklar go'yoki o'tib ketdi deb o'ylaydi. O'zi xushod va xurram bo'lib yuradi. Na'uzu billahi min zalik. Alloh taolodan mana shundan panoh so'rashligimiz kerak, ya'ni bizga imtihon tugadi degani emas, balki butun hayot o'z imtihon. Alloh taolo Mulk surasining avvalida aytganidek, Tabarakallazi biyadihil mulku va huwa ala kulli shay'in qodir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mulk qo'lda bo'lgan zot Alloh barakotlidir. U zot har bir narsaga qodirdir. U zot o'lim va hayotni yaratdi. Sizlarni qaysilaring go'zal amal qilishliklaringni imtihon qilish uchun yaratdi. Demak, butun hayotimiz imtihondan. Qiziqki, insonlarda bir gap, bir insonning boshiga shunaqangi musibat kelgan paytda Alloh bir imtihon beribdi, najot bersin deydi. Va ajab, Alloh bir imtihon beribdi, najot bersin. Ya'ni bu to'g'ri, Alloh najot bersin. Lekin Alloh bir imtihon beribdi degan joyiga men e'tiborlaringizni qaratyapman. Asl hayot imtihondan iborat emasmi? Nahot bizga qamoq imtihon, ofiyat imtihon emas. Mana shu narsani men insonlarga tushuntirmoqchiman. Haqiqiy imtihon insonga ofiyat imtihoni. Chunki yuqorida aytganimizdek inson aldanadi. Istidroj degan narsa bor. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, "Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay." Qachonki ular eslatma berilganda unutishgach, hamma narsa yaxshilik eshigidan ularga ochib tashladik deydi. Mana Alloh ofiyatni yog'dirib yubordi. Hamma yaxshilik eshigini ochib yubordi. Falamma nasu ma zukkiru bihi, ana ularga eslatma berilganda unutishgach, ya'ni bir musibat kelgandan keyin, musibat paytida yuqorida aytilgandek yig'laydi, siqtab duo qiladi, lekin ular ofiyat kelgandan keyin unutgach, hamma yaxshilik eshigini ochib yubordik deydi. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan. Qachonki ular o'zlariga berilgan narsalar bilan, ya'ni ofiyat bilan shodlanishgach, to'satdan ularni tutdik deydi.
Shuning uchun ham zulmdan qutulgan va qamoqdan chiqqan yer yuzining qaysi burchagidagi bir musulmon bo'lsin, mana shu gaplarda unga yetkazilishligini Alloh subhanahu taolodan so'raymiz va umum musulmonlardan shuni iltimos qilamizki, toki Alloh bizni chiqarganligidagi shukronani qisman ado qilaylik. Albatta ado qila olmaymiz, lekin qisman ado qilaylik, toki Allohning balosi to'satdan bizga kelib, yana noumid qavmga aylanmasligimiz uchun. Qamoq Sheyx Abu Muhammad al-Maqdisi aytganlaridek, imma yuthmir, imma yu'akkir, imma yaksir dedilar. Qamoq insonga yo samara berib chiqaradi. Ya'ni inson qamoqda tushunmagan bir sir sinoatlarni tushunib chiqadi. Ofiyatda yurganda tushunmagan bir oyatlarini tushunib chiqadi. Ofiyatda yurganda tushunmagan bir hadislarini tushunib chiqadi. Ofiyatda tanimagan dushmanlarni qamoqqa kirib tanib chiqadi. Ofiyatda tanimagan do'stlarini qamoqqa kirib tanib chiqadi. Mana bu qamoqning ba'zi samaralaridan, ya'ni bu hali hayotiy dunyodagi insonga bir berilgan samaralaridan. Imma yu'akkir dedilar, yoki qamoq insonni loyqalatadi. Ya'ni inson qamoqdagi musibatlar sabab o'zini tutgan yo'lini to'g'rimikan deb gumon qilib qoladi. Mana bu qamoqning loyqalatishligi, imma yaksir dedilar, yoki qamoq insonni sindirib chiqaradi. Har bir qamoqdan chiqqan mu'min musulmon o'z nafsini mana shu 3 holatni biriga solib ko'rsin. Qaysi holat bilan chiqdingiz? Nima bilan kirdingiz qamoqqa va nima bilan chiqdingiz? Na'uzubillah minal xodlan, Alloh taolodan panoh so'raymiz. Alloh bizni yordamsiz tashlab qo'yishligidan, iymonimizda yordamsiz tashlashligidan, badanimiz yoki jismimizda emas, iymonimizni Alloh o'zimizga suyab qo'yishligidan Alloh subhanahu va taolodan panoh so'raymiz. Va Allohdan panoh so'raymiz. U so'zda aytgan mana bu insonlar singari bo'lib qolishligidan. Va minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. وَلَئِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ لَيَقُولَنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ. Odamlardan shunday kishilar borki, Allohga iymon keltirdik deydi. Demak, oyat aynan iymon doirasiga kirgan musulmonman degan insonlar haqida gap ketyapti. Odamlardan shunday kishilar borki, Allohga iymon keltirdik deydi. Lekin qachon Alloh yo'lida aziyat chekib qolsa, odamlarni bir fitnasini Allohning azobiga tenglashtirib yuboradi. Na'uzu billahi min zalik. Qachonki endi agar Alloh tomonidan bir nusrat kelib qolsa, biz ham sizlar bilan edik deb qoladi. Demak, mu'min inson mana bunaqangi bo'lishlikdan Allohdan panoh so'rashligi kerak. Va bu imtihonlardan sinmasligi kerak. Bu imtihonlardan loyqalanmasligi kerak va balki yuqorida aytganimizdek, hasbunallohu va ni'mal vakil deydigan mu'min bo'lib chiqishligi kerak. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Allohumma kifinahum bima shi'ta ya robbil alamin. Bu chiqishlikda gapirmoqchi bo'lgan ikkinchi nuqta. Mana shu zulmlarga sababchi bo'layotgan odamlarga bir eslatma. Yuqorida aytganimdek, hada bayanul linnas. Butun insonlarga bir bayonot. Musulmonlarni zolim qo'liga tutqunlikka tushishligiga sabab bo'layotgan insonlarga bir bayonot. Ularga ham bir eslatma. Alloh nomi bilan biz so'raymiz. Mana shu zolim hukumatlarga mu'min musulmonlarni yetkazib berayotgan insonlarga bir savol beramiz. Alloh nomi bilan. Bu insonlar deganda biz haligi ochiq bir munofiqlarni, ochiq bir milliy xavfsizlik xizmatini bir ayg'oqchilarini nazarda tutmayapmiz biz. Ochiq bir o'zi qalbidan zarra iymoni bo'lmagan, qalbida zarra bir din-diyonatda bir xohlamagan insonlarni, munofiqlarni hali nazarda tutmayapmiz. Biz ularni Allohga solib qo'ydik. Alloh ularga kifoya qilsin. Biz din-diyonat g'amidaman degan, lekin shunga qaramasdan boshqa bir o'zining ozroq aqidasiga muxolif bo'lganligi uchun boshqa bir mu'min musulmonni o'zi shuni musulmon deb turib sotayotgan, o'z ixtiyori bilan sotayotgan insonlarga qaratyapmiz bu gapni. Va zulm ta'sirida aytib qo'ygan birodarlarga ham bu gaplarni biz ro'kach qilayotganligimiz yo'q. Ta'ziq sabab aytib qo'ygan birodarlarga ham bu gaplarni qaratayotganligimiz yo'q. O'z ixtiyori bilan namoz o'qib, roza tutib, ilm olib, tarqatib, lekin shunga qaramasdan
zolim hukumatlarga borib, bu darslarimizni tarjima qilib bergan. Xoh Misr hukumatiga borib bo'lsin, yoki O'zbek Milliy xavfsizlik xizmatiga borib bo'lsin. Mana shularni tarjima qilib bergan. Mana shu sen haqingda mana bunaqa deyapti deb yetkizib bergan o'zini ilmda da'vo qilgan insonlarga shuni biz yetkizmoqchimiz. Ularga bir savol bermoqchimiz. Modomiki sizlar bizlarni musulmon derkansizlar. Men yana takror aytaman, masala faqat menda emas. Dunyoni qaysi bir burchagiga qaramang, musulmonlar o'zlarini ichidan chiqayotgan mana shu insonlar sabablik shularni qo'liga tushyapti. Qachon o'zimizni ichimizdan chiqqan mana shu insonlar borib yetkizib bergachgina ular mana bu musulmonlarga aziyat berishlikni boshlayapti. Shuning uchun ularga bir savol beraylik. Modomiki sizlar yetkizib berayotgan shu ayg'oqchilik qilayotgan insonlaringni musulmon deb da'vo qilsanglar, musulmonni qamashlik Allohning qaysi hukmiga to'g'ri keladi? Mana shu savolga bizga Qur'ondan va sunnatdan javob topib beringlar. Islomda o'zi qamoq hukmi bormi? Yana musulmon insonni iymonini xatarga qo'yib, kofirni qo'liga qamoqqa tiqishlik hukmi Islomda bormi? Fuqaholarda rojih qavlda Islomda aslida qamoq hukmi yo'q. Islomda qamoq hukmi yo'q. Kimdir aytishligi mumkin, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Sumamat ibn Usalni masjidga qamagandilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu qamoqxona qilmoqchi bo'lgan ekan. Umar radhiyallohu anhu qamoqqa hovli sotib olgan ekan. Islomdagi qamoq hukmlari tahqiq uchun qamoq. Ya'ni bir shubha ostidagi jinoyatchini haqiqatda shu jinoyatchimi yoki yo'qmi degan bir holatini aniqlashlik uchun ma'lum bir muddat uni shar'iy jazosi unga berilguncha ushlab turiladigan bir joy xolos qamoqxona. Islomda qamoq degan jazo yo'q aslida. Islomda zinokor bo'lsa toshbo'ron qilib o'ldiriladi. Yoki yuz darra urib qo'yib yuboriladi. O'g'ri bo'lsa qo'li kesiladi. Qaroqchi bo'lsa uni o'ng qo'li va chap oyog'i teskaridan qilib kesilinadi. Yoki xochga osiladi. Yoki qotil bo'lsa ham o'ldiriladi. Yoki diyasi olib qo'yib yuboriladi. Yoki buxtonchi, tuhmatchi bo'lsa ham 80 darra urib qo'yib yuboriladi. Alloh nomi bilan so'raymiz sizlardan. Islomda bir o'zini musulmon degan odam boshqa bir insonni ham musulmon deb turib, shuni zolim hukumatga iymonini xatarga qo'yib, yetkizib chaqib berishlik qaysi diyonatda bor? Agar sizlar shu chaqib yuritgan odamlaringni xavorij desanglar, bizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zini ayting. Xavorijlarning jazosi nima? Ya'ni nafaqat bizni ko'rib turibmiz, yer yuzida hamma burchagida hosil bo'layotgan mana shu narsa. Istixbaratlarga borib chaqib yuritganlar, xavorij deb aytib yuritganlar. Islomda xavorijning hukmi nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xavorijlarning hukmi haqida aytadilar: "Aynama laqitumuhum faqtuluhum." Qayerda ularni yo'liqsanglar, ularni o'ldiringlar deganlar. Ularni borib kofirga chaqib beringlar demaganlar. Shu darajada qo'rqoqmisizlar? Yoki shu darajada bitta o'q sotib olishlikka sizlarni yoki o'sha istixbaratlaringni yoki milliy xavfsizliklaringni kuchlaring qolmadimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xavorijlarning hukmini nima deyaptilar? Qayerda ularga yo'liqsanglar, ularni o'ldiringlar. Ularni olib borib umrbod qamoq jazosiga tiqinglar yoki ularni ahlidan, oilasidan, bola-chaqasidan ayiringlar. Yoki ularni uyiga kechqurun hurmatini poymol qilib bostirib kiringlar. Ularni bolalarini qo'rqitinglar, ayollarini qo'rqitinglar, mol-mulkini musodara qilinglar degan narsani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytmadilar. Endi Alloh nomi bilan sizdan so'raymiz. Mana shu ishlar sodir bo'lganda gunohi kimni bo'ynida? Ya'ni mana shu hurmatsizliklar sodir bo'lgan paytda bolalarni qo'rqitib, ayollarni qo'rqitib, eshiklarni buzib kirilganda mana shuning gunohi kimni bo'ynida? Bu milliy xavfsizlik xizmatlari yoki istixbaratlar ular o'zlarini ishini qilyapti. Ya'ni ularga Allohning jazosi tayin. Ularning joyi jahannam. Inshaalloh Alloh subhanahu va taolo tamkin bersa dunyoda ham Alloh bizga ularda hali ulardan bizni haqqimizni olib beradi. Lekin islomni da'vo qilayotgan, o'zicha xavorijga qarshi, o'zicha takfirga qarshi kurashayapman deyotgan yoki fatvo berayotgan yoki shunga tezlayotgan yoki indamay qul qovushtirib qarab turib yahudga o'xshab samma'una lil kazib yolg'onni jimgina eshitib o'tiraveradilar degan toifalarga biz bu gaplarni qaratyapmiz. Shuning gunohi kimni bo'ynida? Agar sizlar
islomda yoki islomga foydani da'vo qilayotgan bo'lsanglar javob beringlar. Allohning so'zi bilan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi bilan javob beringlar. Bunga javob yo'q. Bunga bir dona javob Alloh yuqorida oyatda aytganidek, sam'auna lil kadib akkaluna lis suht. Ular shu yolg'onni eshitib o'tiraverishdan boshqaga yaramaydilar. Haromni yeyishdan boshqaga yaramaydilar. Chunki shuni ortidan ularda ozgina qorni to'yganligi uchun shu ishlarni qilishlikdan tap tortmaydilar. Yoki o'zlarining tinchligi uchun boshqani tinchligini poymol qilishlikdan tap tortmaydilar. Lekin biz bu zulm ko'rgan har bir insonga va o'zimizga ham tasalli bildiramizki, Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, qul la yusibana illa ma kataballohu lana. Ayting, bizga faqat Alloh foydamizga yozgan narsalarigina yetadi. Alloh bizga bir bitgan qadari foydamizga xolos. Alloh bizga qayta-qayta mana shu narsani taqdirimizda ko'rsatdi. Alloh taolo hayotimizda qayta-qayta bizga mana shu narsani isbot qilyapti. Bu birinchi marta sodir bo'lgan narsa emas. Qul la yusibana illa ma kataballohu lana. Ayting, bizga faqat Alloh foydamizga yetgan yozgan narsasigina yetadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: Ajaban li amril mu'mini fa inna amrahu kulluhu khair in asabahu khairun shakara fa kana khairan la wa in asabahu sharrun sabara fa kana khairan la. Mu'minning ishi ajab, uning hamma ishi unga yaxshilik dedilar. Agar unga yaxshilik yetsa, shukr qiladi, bu unga yaxshi. Agar musibat yetsa, sabr qiladi, bu unga yaxshi. Allohga hamd bo'lsin, bu yo'lga tushganlar, bu zolimning qo'liga tushganlar Allohga hamd bo'lsinki, kirgan iymonidan ziyoda bo'lib chiqyapti. Va bu ishlari bilan ular o'zlariga qarshi lashkar to'dalyapti zolimlar. Va ularning ham tovoqlari o'zlariga qarshi lashkar to'dalyapti va o'zlarini kirdikorlari xalqni oldida fosh bo'lyapti va Allohning oldida ham ularga hujjat qoyim bo'lyapti. Shuning uchun biz bundan aslida siqilmaymiz, mahzun bo'lmaymiz. Yoki bundan endi biz tashvishga tushmaymiz, lekin biz shu bechoralarga rahm qilgandan gapiryapmiz. Va shu insonlarning kasofatini deb iymoni zaif ba'zi insonlar hatto iymondan ayrilayotganligi uchun gapiryapmiz. Mana shu narsani Allohning kitobidan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatidan bizga topib beringlar. Qayerda bir insonning iymonini xatarga qo'yib, uni zulmga ta'ziqqa qo'yishlikka bir dalil bor. Hatto xavorij bo'lsa ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini aytdik xavorijlar hukmida. Ayna malaqitumuhum faqtuluhum. Mart bo'lsanglar mana shu hadisga amal qilinglar. Modomiki bir insonga xavorij deb hukm qo'ysanglar yoki takfiriy deb hukm qo'ysanglar, mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'ziga amal qilinglar. Qayerda yo'liqsanglar ularni o'ldiringlar. Bo'lmasa nomard bo'lasizlar. Bo'lmasa xoin bo'lasizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xavorijni hukmini aytdilar. Qayerda topsanglar ularni o'ldiringlar dedilar. Ana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shariatiga amal qilishlikda iddao qilgan odam mana shu hadisga amal qilishligini biz so'raymiz. Agar ular aytsaki, qatl qilish og'ir, u senga o'xshagan xavorijlarning qo'lidan keladi. Biz qatl qilmaymiz, senga o'xshaganlarni adabini berishligi uchun shu ishlarni qilyapmiz desalar, biz Allohning so'zini aytamiz. Al fitnatu ashaddu min al qatl yoki al fitnatu akbaru min al qatl. Alloh taolo oyatda aytgan fitna, ya'ni mu'minni dinini fitnaga solish, uni zolimning qo'liga topshirib iymonini fitnaga solish, iymonini xatarga solish, bu qatldan da og'ir bu. Uni iymonini xatarga qo'yishlik qatldan da og'ir bu. Allohning so'zining tasdiqi bilan mana. Allohning so'zining tasdiqi mana shu. Insonni iymonini kufrga qo'yish, uni iymonni shirkka qaratib olib borish, zolimning qo'lida ta'ziqi sababli iymondan ayirish. Vallohi, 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 Alloh guvoh va biz bilan birga qamoqda o'tirgan birodarlar guvoh. O'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik, quloqimiz bilan eshitdik. Bir kecha azoblanishlik natijasida bir insonning iymondan ayrilganligini Alloh guvoh bana ko'rdik biz. Ana shu bir sotqinlarning dastidan, shu sotqinlarni kasofatidan iymoni bor inson Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'kkanligini ko'rdik. Iymoni bor inson islomdan bezor bo'ldim, shunaqa islom bo'lgan bo'lsa deganligini ko'rdik. Ana shuning gunohi kimni bo'ynida? Va Alloh guvoh, shu insonlar ham qaysidir bir sotqinning kasofati bilan o'shiga borib o'tirganligini ko'rdik. Hum min jildatina va yatakallamuna bi alsinatina. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, o'zimizdan bo'lgan odamlar ular va bizni tilimizda gapirayotgan odamlar. Bo'lmasam
هم اعجز بو استخباراتلار یاکی ملی خفصوزلیکلار آجزده اولار زرره چه بو نرسلردن بلشلیکدن خبردار مسده لیکن یعنی بس تکرار ایتامز بس اوزمزگی یتکنلیگی اوچونگینا بو نسگه که یتکنلیگیمز یوک بلکی الله بزگه chiqishligimiz bilan ham bu narsani bir foydalarini ko'rsatdiki, bu bizga zarracha yomonlik bo'lmagan ekan. Bu bizga yaxshilik bo'lgan ekan. Biz xursandmiz bundan. Allohga hamdu sano, shukronalar aytayapmiz. Lekin biz mana shu iymonidan ayrilib qolayotgan musulmonlarni achinganligimiz uchun va o'sha o'zi sotib berayotgan bechoralarni holatiga, oxiratiga achinganligimiz uchun gapiryapmiz. Modomiki sotayotgan insonlaringni mu'min der ekansizlar, sizlarni bo'shlarni qilishliklaringga haqlaring yo'q. Va uchinchi bir mavzu gapirilishligi kerak bo'lgan masala bu qamalingan yoki zolimning qo'lida turgan musulmonlarga nisbatan boshqa bir ofiyatda yurgan musulmonlarni tutayotgan vaziyati qanday bo'lishi kerak. Men bu narsada mas'uliyatni bir his qilishligimiz uchun Allohning bir so'zini aytmoqchiman. Ya'ni kimdir aytishi mumkin bo'lgan gapni gapir. Ya'ni katta gaplarni gapirmasdan bo'lgan gapni gapir, lekin to'g'ri bo'lgan gapni gapirishlikdan oldin asli bizni asirlarga nisbatan tutishligimiz kerak bo'lgan hukmni aytmoqchiman. Allohning so'zidan. O'zimning so'zim emas. Yoki boshqa bir kishining emas, Allohning so'zidan. Alloh taolo oyatda aytadi, qarang. Va ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا سيلر جن نما بوغان كي الله يولد أرش خميسلر ومستضعفين لر يولد أرش خميسلر مستضعفين لر أنا شو أسير لر ديلاد ana shu bechora, chorasiz zolimning qo'lida yotgan insonlar deyilinadi. Alloh taolo oyatda qarang, urush degan kalimani zikr qilyapti. Qitol degan kalimani zikr qilyapti. Toki kimdir kelib bunda faqat nafs bilan qitol yoki faqat til bilan qitol yoki faqat bir ilmiy uslubdagi qitol, Alloh qitol degan kalimani zikr qilyapti. Ya'ni qatl. Hattoki Shayx Tarifiy aytadilar shuning uchun ummatni zimmasidagi vojib shuki asirlarga nisbatan ummat zimmasidagi vojib birinchi o'rinda ularni urush bilan ozod qilish deydi. Mol bilan ozod qilish ikkinchi o'rinda turadi deydi. Shayx Tarifiyning so'zi bu. Nega desa, chunki mol bilan ularni ozod qilish u zolimlarni yanada musulmonlarga tama qildirib qo'yadi. Bular ushlab qamasak beraverar ekan deydigan holatga borib qo'yadi. Shuning uchun aslida musulmon musulmonga nisbatan asirligidan ozod qilishligi qitol bilan bo'lishi kerak deydi. Alloh taolo ham oyatda mana shuni aytayapti. Nima bo'ldi sizlargaki urush qilmaysizlar Alloh yo'lida va mustadafinlar yo'lida. Ularki erkaklardan iborat, ayollar, bolalardan iborat. Ular Robbimiz bizni bu zolim, ahli zolim bo'lgan shahardan chiqargan, o'z huzuringdan bizga bir vali ato qilgin, o'z huzuringdan bizga nusratchi bir ato qilgin deb yotgan mustazafinlar yo'lida nega urush qilmaysizlar deydi. Endi yuqorida aytgan narsa, ya'ni bo'lgan gapni gapiraylik degan odamlar paydo bo'ladi. To'g'ri, urush qilish kerak, asirlarni qutqarishlik uchun hamma narsa qilish kerak. Lekin xo'p, hozir naqd qo'limizda mavjud bo'lgan imkoniyat nima degan bir savol insonda paydo bo'ladi. Toki shu Alloh tamkin berganga qadar nimadir qilish kerak u degan imkoniyat paydo bo'ladi. Bu nimadir qilishligimiz esa bizni qo'limizdagi mavjud bo'lgan bor imkoniyat mol bilan yoki sihomul layl bilan eng katta ularga yordam berish. Shunchaki Alloh ofiyat bersin deb tilishda aytib qo'yilgan gap emas. Biz mana shuni tushunaylik. Shunchaki Alloh ofiyat berib qo'ysin degan til ichida aytilgan gap sizni zimmangizdan asir birodaringizga nisbatan haqni soqit qilmaydi. Sihomul layl, ya'ni kunning tunning oxirgi 3dan 1ida Alloh subhanahu va taolo dunyo samosiga tushgan paytlarida turib tahajjudlarda yig'lab ularni haqqiga duo qilish, ularni haqqiga qunutlarda duo qilish ana shu sizni zimmangizdan ularni haqqini yengillatishligi mumkin. Mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham duo qilardilar. Allohumma anjil mustad'afina minal mu'minin. Allohim mu'minlardan mustad'aflarini
bechoralarini chorasiz zolimlar qo'lida yotganlarini makkadagi musulmonlarda najot bergin deb, hatto ularni rasululloh sollallohu alayhi vasallam qunut duolarida nomma nom zikr qilib ularni ozod qilishlikni alloh subhanahu va taolodan so'rar edilar. Mana shu bizni zimmamizdagi narsani ozroq yengillatadi. Bu til uchida Alloh ofiyat bersin u musulmonga ham deb qo'yishlik emas yoki shunchaki odamlarni ichida ularni bir zikr qilib qo'yishlik uchun bilangina emas bu. O'zingizda akangiz, ukangiz, otangiz yoki farzandingiz Alloh ofiyat bersin shu holatga tushib qolsa qanday kuyasiz? Insonning ko'ziga uyqu kelmaydi. Ana shunday qattiq qayg'u bilan ozod qilishlikka ularni bir harakat qilish va shuni Allohdan so'rash biz zimmamizdan ularga nisbatan bo'lgan haqni yengillatadi. Shuning uchun ham bugungi kunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadislaridagi so'z bizni yodimizga tushadiki, bir 4-5 odam chiqqanligi bilan gohida qamoqdan chiqqanligida xursand bo'lib qolamiz, lekin uning muqobilida minglagan insonlarni unutamiz. Yoki insonlarda meni akam chiqdi, ustozim chiqdi, birodarim chiqdi degan narsa bilan shu bilan bu mazlumlarni haqqiga duo qilish to'xtab qoladi. Holbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomatdan oldingi bir hadislarda qiyomatdan oldingi malhamalarda katta janglardagi bir holatni zikr qiladilar. Fayata'addu banul ab kanu mi'a fama baqiya minhum illa rajulun wahid fa bi ayyi ghanimatin yufrah. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, qiyomatdan oldin urushlarda shunday musulmonlar 100 adadga ega bo'lgan bir qabila, 100 ta kishidan tashkil topgan bir masalan oila jangga kiradi. Jangdan chiqib sanasalar, ya'ni g'animatlar bo'lgan jangdan chiqsalar, nusratlar kelgan, yutuq kelgan, lekin jangdan chiqsak, bir oilada 100 kishi bo'lsa, 99 tasi qatl bo'lgan. Bir dona inson tirik qolgan dedilar. Qanaqa g'animat bilan xursand bo'linsin? Qanaqa nusrat bilan xursand bo'linsin dedilar. Bugun kunda ham biz musulmonlarga mana shu hadisni eslatmoqchimiz. 4-5 inson qamoqdan chiqqanligi bilan xursand bo'lamiz. To'g'ri. Va bu bizni shukronaga harakat qildirish kerak. Shukrona esa qolganlarni chiqarishga harakat qilish. Shukrona mana shu bo'ladi. Allohga shukr chiqdi deb qo'yishlik bilangina emas. Chunki bu 100 insondan bir donasi chiqib 99 tasi hali zolim qo'lda yotgan bo'lsa, qaysi nusrat bilan xursand bo'lamiz? Qaysi ofiyat bilan xursand bo'lamiz? Qaysi g'animat bilan xursand bo'lamiz? Qaysi bir umid bilan biz endi qaysi bir iymon bilan ularni haqqiga duoni to'xtatamiz? Bu qiyomatdan oldin mu'minlarga nusrat kelishligida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mu'minlarni mana shu holatini zikr qilganlar. Ya'ni xursand bo'la olmaydi. G'animat bilan ham, nusrat bilan ham. Shuning uchun ana unda ularga mu'minlarga nusrat keladi. Shu musibatlar ortidan keyin ularga nusrat keladi. Bugungi kunda ham biz agar nusratni istasak, g'alabani istasak, mana shunaqa holatni lozim tutishimiz kerak. Biror narsa bizga tatimasligi kerak. Toki Alloh bizga nusratni bermaguncha. O'z navbatida ularni biz unutmasligimiz uchun ba'zi holatlarini eslab turishligimiz kerak. Bugun Alloh sizga ofiyat bergan paytda, xotirjamligingizda, xohlagan taomingizni yeyotganligingizda, xohlagan ichimligingizni ichayotganligingizda, xohlagan to'shaklaringizda yotayotganligingizda mana o'sha zolimlarning qo'lidagi birodarlarni bir eslab qo'ying. Shu zolimning izni bilan ovqat yeyishligini, o'sha zolimning izni bilan hatto ichimlik ichishligini, o'sha zolimning izni bilan yotishligi, zolimning izni bilan turishligi shu holatlarni bir eslab qo'ying. Toki Alloh sizga ularni haqqiga sidqi dildan duo qilishlikni ilhom qilib bersin. Xohlagan vaqtida tura olmasligi, xohlagan vaqtida yota olmasligi, hatto xohlagan vaqtida akromakumulloh hojatga chiqa olmasligi. Shu kofirning izni bilan hojatga chiqishligi. Xohlagan vaqtida tahorat qila olmasligi, hattoki xohlagan vaqtda tayammum qila olmasligi, hattoki kiyimsiz holatda namoz o'qishligi, hattoki tahoratsiz namoz o'qishligi yoki ihtilom bo'lsa, g'uslsiz holatda yoki gohida tayammum qilishiga ham ruxsat bermasdan g'uslsiz janobat bilan namoz o'qishligi, oylab yuvinmasligi, oylab kiyim almashtirmasligi, oylab ahli oilasini xabarini bilmasligi. Mana shu narsalarni eslang. Alloh sizni qo'lingizga ne'mat qilib, bir aloqa vositalari tutqizib qo'ysa, qo'lingizda telefon tursa yoki kompyuterlar tursa, oilasi bilan,
ahli bilan bir og'iz hol ahvol so'rashlik uchun mana shu jihozlarga muhtoj bo'lib turgan mu'min musulmonlarning holatlarini eslang va natijada shu jihozlarni Allohning ma'siyatiga ishlatmang. Allohumma rfa' maqtaka va g'azabaka anna. Allohumma ansur al-islam va al-muslimin. Allohumma azilla shirka va al-mushrikin. Allohumma man aradana va al-islam va al-muslimin bi khairin fawaffiqhu li kulli khair. ومن أرادنا والإسلام والمسلمين بشر فرد كيده إلى نحره وجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين اللهم انصر عبادك المستضعفين من المؤمنين المظلومين في كل مكان اللهم اغفر لنا تقصيرنا في حقهم يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.